Üstünü giy giy genel bakıyor. Dubai. Dubai. Arasındaki cenglerden. Demek baks boşlandı. Low kick bilen boşla yaptı Ganiyev. Yani bu low kick amalga oşuş karakat kılıp kurdu. O'ng qo'l zarba va darhol tekda amalga oshirishga harakat qilmoqda. Tizzada juda kuchli zarba yo'lladi, ammo Ganiyev oyog'ida, Ganiyevga ta'sir qilmadi. Ganiyev jangni parterga o'tkazishga harakat qilmoqda. Qoraboyev shogirdi. Mana bunday kuchli zarbalar yo'llashga erishyapti. Albatta MMA bu o'zga muhit. Va gard holatiga o'tib olishga muvaffaq bo'lmoqda. Yana zarbalar yo'llayapti. Back mount holatiga o'rnashib olishga harakat qilmoqda. Husniddin Ganiyev. Turishga harakat qilyapti. Baxtiyor Baydullayev. Qisman turdi ham, ammo ishlash mumkin emas. Turni zarbalar yo'lashga erishmoqda. Ganiyev har bir harakat jarayonida vaziyatdan unumli foydalanishga harakat qilmoqda Ganiyev. Baydullayev turdi qisman o'rnida. Qisman. Tekda amalga oshiryapti Ganiyev. O'ng qo'lini harakatlantirishga muvaffaq bo'lgan ekan va mount aylantirib tashlashga harakat qilmoqda. Aylantirdi ham. Ubaydullayev hozir endi o'zi hujum amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Hali roppa-rosa raundning yarmi oldinda. Faollik ko'rsatishga harakat qilmoqda Baydullayev. Faollik so'ralyapti albatta. Faollik ko'rsatishga harakat qilmoqda, ammo yaxshi bog'layapti Ganiyev. Qorin qismiga zarba, bosh qismiga o'tkazishga harakat qilib ko'rdi, yana bog'lamoqda Ganiyev. Ustiga tashladi, bor og'irligini tashlashga muvaffaq bo'lyapti. Bir yarim daqiqa vaqt qolyapti raund yakuniga yetishiga. Tik turgan holda jang davom ettirilishini qayd etmoqda Jorabek Mavlon. Chap qo'l, o'ng qo'l zarba o'tdi. O'tdi mo'ljalga bormoqda hozir. Baxtiyor Baydullayev ijrosida. Yana o'ng qo'l zarbasi. Yana kutib olishga harakat qildi Baydullayev. Yana o'ng qo'lni ishga solmoqda. Ustunligini his qila boshladi chamamda. Jismoniy holat juda muhim ahamiyatga ega. Aralashing sanoqlar. Juda muhim ahamiyat, do'stlar. Ishoning. Baydullayev o'z ustunligini his qilyapti, ammo tavakkal qilmayapti. Bu ham to'g'ri. To'xtatishdan chiqarmagan holda hujumlarni amalga oshirish shart bu sportda. Qorin qismiga zarba, anchagina kuchli yo'llashga muvaffaq bo'ldi Baydullayev. Va tekda amalga oshirishga harakat qilmoqda.
Husniddin Ganiyev bir oyog'ini ushlab oldi va jangni parterga o'tkazdi. Birinchi raund yakuniga yetib bor. Jang davom etadi, ikkinchi raund qadirli do'stlar. Yana low kick Ganiyevdan ichki bu safar chalishga harakat qilmoqda. Ubaydullayev esa qaysi nuqtada kuchliroq ekanligini asta-sekin payqadi chamamda aynan zarbdorlik borasida. Yana o'ng qo'lda zarba o'zi klinchga oshibdi. Menimcha bu muhim jihat emas. Ganiyev aylantirib tashlayapti. Partada kuchliroq Ganiyev. Ogohlantirish oladi. Har ikkisiga og'irlantirdi. Biri kishirovkadan ushlagan uchun, ikkinchisi esa turni ushlagan uchun. Oktagon chetini. Jab. Qoron qismiga zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi Baydullayev. Oh, overhand. Ganiyevdan tashlandi so'ngra. Ganiyev yiqitishga harakat qilmoqda, udasidan chiqdi. Chiqdi udasidan. Jangni parterga o'tkazishga muvaffaq bo'lmoqda. Husniddin Ganiyev mahkam bog'lab oldi uni. Baxtiyor Ubaydullayev. Va mount. Oh, juda murakkab, ayniqsa turda tur yaqinida bu holatga kelganligi ham hissa. Va Ganiyev vaziyatdan to'liq 9 unumli foydalanishga harakat qilyapti mountdan. Ubaydullayev nima qiladi? Ubaydullayev nima qiladi? Xotki hozir aylantirib mountdan o'zining ustunligidagi gard holatiga o'tsa, kim ura amalga oshiryapti ammo bo'lmadi imkon. Va Ganiyev juda murakkab holatda mana bunday zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda Ubaydullayev ammo chiqarib yubordi raqibini. O'ta qulay vaziyatdan. Vaziyat yaxshilashadimi yoki mana shunday pot holatimi? Oh, zarba. Ganiyev yana vaziyatni o'z tomoniga og'dirmoqda. Kimura bo'ladimi? Yo'q. Jang davom etadi qadrli do'stlar. Nenje, o, chop bo'lgan Ivdan. Hook, o'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba. Ryan takedown. Kimdan? Mana shunisi qiziq. Bir yarim daqiqa vaqt qolyapti ikkinchi raund yakuniga yetishiga. Bir yarim daqiqa. Stop! Stop! Jang davom etadi. Kardio muhim maydon. Chap qo'l hook. Chap qo'l Ganiyevdan to'g'ridan yo'llangan zarba yana bir hook va mana bunday takedown bo'lmadi. Ganiyev yaxshiroq vaziyatda turib qolmoqda va back mount endi bo'g'ishga harakat qildi. O'tkazdi qo'lini va bo'ldi. Bo'ldi menimcha juda qiyin bunday holatdan chiqib ketish. Diqqat bilan joylab back mount vaziyatni uzatish kerak.
Narge noktada, narge noktada albatta ko'rsatish kerak. Bo'ldi. Jang yakuniga